Assalomu alaykum, aka ukalar. Nima deyapti molimiz? Jonivor. Uchinchi qoringa. Bola nima deyapti? Bolali oyda deyman. Joningiz olsin. Toza semental, qonigacha teshib olaverasizlar. 2 oylik bo'zak. Mana bo'zak, joningiz sog'. Ay bo'lib ketgan jonivor. Kelib ko'rsalaring boshqa bari. Toza shved. Mana bola. Qonigacha teshib olaverasizlar. Toza semental. Payt yurgan. Zalo sog'ib olishgan, ammo yangi tuqqanlikda 20 litr sut bergan. Joningiz sog' bo'lsin. Bolani odatlar. Joningiz sog' bo'lsin. Xitoylar hamma yo'q joyida. Mol bo'zak, красота jonivor. Nima deyapti aka ukalar? Bolasi qanaqa deganlar, musofirda agar ham kelgunimcha 3000 oylik bo'lsin deganlar bormi? Bolasi вообще boshqa narsa. Enasini ham xudoylar zo'r. Hozir 10 litr suti bor. Zarilni sog'ib bolasi o'lib qolgan. Kal tushing molni, torting mollar. Mana joni sog'. Hindistonni moli kerakmi deganlar bormi mana? Jonivor. Jonivor. Enasini hozir xaltasini ko'rsataman, ukalar yangi tuqqanda. Mana xaltasi 20 litr sut bergan, yangi tuqqan mol. Jonivor. Aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib beramiz.